Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Rahmat, Allohga shukr. Rasul va Muhayyoxon onajonimiz bilan to'g'ri bog'landikmi? Ha, menman. Yaxshi. Avvalambor, onajonim, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Allohimga banda, Rasulimizga ummat bo'lgan, qarshi olgan 45 bahoringiz muborak bo'lsin, onajon. Rahmat, rahmat. Rahmat, singlim. Arziysiz. Sog' bo'lsin sizlarni ham. Alloh rozi bo'lsin, umringlar uzoq, rizqinglar ulug' bo'lsin. Rahmat, onajonim. Ayni daqiqalarda sizni tug'ilgan kun tabriklarim loyihasidan bezovta qilyapman. Ozgina vaqtingizni olsam maylimi, onajon? Ha, bemalol. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Bizning loyihamizga siz uchun go'zal bir tabriknoma kelib tushgan. Ushbu tabriknomani qaysi yaqin insoningiz yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bir taxmin qilib ko'rasizmi, onajon? Farzandlarim bo'lsa kerak-da, qizlarim. Ha, albatta, onajonim. Malikaxonman. Albatta, onalarning ko'ngillari yanglishmaydilar. Suyukli qizingiz Malikaxon opa yo'lladilar. Alloh rozi bo'lsin. Ilohim, hamda ularga tilakdosh umr yo'ldoshingiz Abdurahmon ota, qizlaringiz Mahmudaxon opa, Mohichehra va O'g'loyxon opa nomlaridan ham qabul qilasiz, onajon. Rahmat, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Ilohim. Sizlar uchun. Ijozatingiz bilan ularning dil izhorlarini va she'riy misralarini o'qib eshittirsam maylimi, onajon? Mayli, mayli. Eshittiring. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Siz bergan mehrni bermadi hech kim. Dard kelsa yonimda qolmadi hech kim. Baxtimdan quvonib kulmadi hech kim. Siz borsiz, yuragim topadi huzur. Onajonim meni, boringizga shukur. Gullar ichra tanho gulimsiz. Porlab turgan quyosh nurimsiz. Yagonamsiz, go'zal hurimsiz. Alloh bergan onajonginam. Betob chog'im, boshda parvonam. Mehribonim, yakka yagonam. So'zlari bol mana bir donam. Alloh bergan onajonimsiz. Goh sinalsak beraman bardosh. Siz borsiz-ku dardimga darddosh. Robbim bergan mehribon sirdosh. Shukur boringizga, jonajon, onajonginam. Onajonim, sizni juda yaxshi ko'raman. Balki bu so'zlarni har kuni sizga ayta olmasman, lekin sizni chin dildan yaxshi ko'raman. Onajonim, siz meni yaxshi kunlarimda quvonchimga sherik, yomon kunlarimda esa qo'llab-quvvatlaydigan suyanchimsiz. Onajonim, baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Boringizga shukur. Ikki dunyo saodatini ko'ring, ilohim. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Biz farzandlaringiz rohatini ko'ring. Yuzingizdan kulgu, tabassum arimasin. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizning borligingiz biz uchun eng katta baxt. Boringizga shukur, deya o'z dil izhorlarini yakunladilar. Rahmat, rahmat. Arziysiz. Farzandlarimga rahmat, hammasiga rahmat, sizlarga ham rahmat. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, onajonim. rahmat. Anjoninglar sog' bo'lsin, hammasini farzandlarim ham qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Safarda yurgan, Amerikada yurgan qizim bor. Bu qizim ham tanjonlarni sog' qilsin, umrlarini uzun qilsin, nabiralarimni ko'p-ko'p qilsin. Kuyov bilan qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Xudo andalarimni, qo'ni qo'shnilarim, jigar bag'rimlarim, farzandlarim, xo'jayinimni, ota-onamni, hammamiz tanjonimiz sog' qilsin, umrlarimiz uzun qilsin, rizqlarimiz ulug' qilsin. Bunaqa kunlardan ko'pini ko'rib yurishga nasib aylasin. Rahmat, singlim. Rahmat. Ilohim, barcha ezgu niyatlaringizga ortig'i bilan erishing, onajonim. Rahmat, rahmat. Tug'ilgan kunlaringizni yaxshi o'tkazib oling. Farzandlaringiz, nabiralaringiz rohatini ko'ring, ilohim. Rahmat, rahmat. Aytganingiz kelsin. Ilohim. O'zingizni ehtiyot qiling, onajonim, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Rahmat. Allohga shukr, rahmat. Onajon, gullar sochaymi poyingga? Onajon, gullar hayron chiroyingga. Onajon, bag'ringga bos, mehringga qonay. Onajon, seni quvontirib quvonay. Meni kutar kecha kunduz yo'llarimda ko'zi, bu faqat onamdi. Omadimning sababi o'zi, baxtimning yulduzi, bu faqat onamdi. Atrofimda yonar parvona, dunyoda bir dona, bu faqat onamdi. Duosi oshkora pinhona, tunlari uyg'ona, bu faqat onamdi, onamdi. Kechalari ko'chalarda daydi daydi, yarim tunda kelsam uyga qaytib, keldingmi bolam der meni deb bedorim. Onajonim, mehribonim, beozorim. Yuzlarimdan o'par, ko'zlarimdan o'par, oshsa haroratim to'rt tomonga chopar, dardimga qaydan bo'lsa ham malham topar. Meni kutar kecha kunduz yo'llarimda ko'zi, bu faqat onamdi. Omadimning sababi o'zi, baxtimning yulduzi, bu faqat onamdi. Atrofimda yonar parvona, dunyoda bir dona, u faqat onamdi. Duosi oshkora pinhona, tunlari uyg'ona, u faqat onamdi, onamdi. Keldingmi, bolam? Assalomu alaykum, oyijon, uxlamadingizmi? Uxlaganim yo'q. Seni kutib o'tiribman. Charchagandursan. Ko'ylagingni yechib ber, bolam. Bir yuvib beray. Kir yuvishga keliningiz bor, onajon. Bor, bor. Lekin